Mototsikllarimiz quyib oldik. Ko'rinishi. Ustidan oldilar, bugun kelyapmiz. Ishchi rayonni. Usta aka bormi? Tinchmisiz? Nimalar bo'lyapti baylar usta? Man Toshkent bo'ldi, Toshkentdan boshladi. Xudo xohlasa, bugun quyib olsam, 12:00 bo'ldi soat. Hozirgacha otisham quyib olishimiz kerak. 6 santimetr qallayda quyibdi. Tagi plita, tagi podval. Ishlanibdi. High-tech stilda bo'ladi, tomlar figura bo'ladi. Xudo xohlasa, plitani zakaz qilib qo'yganmiz, ertaga plitani bosamiz. Ma'lumotlar uchun rahmat. Сплошной bo'ladi.